Assalomu alaykum azizlar. Bu videomiz Rossiyada yurgan va chet elda Yevropalarda yurgan aka-uka opa singillarimizga bag'ishlangan. Bu odamni gapirayotgan gapini eshitinglar. O'zi to'g'risi g'ibat qilishni yomon ko'raman, mana shunaqa birovlarni olib chiqishni yomon ko'raman, lekin bu odam meni majbur qildi. Sababi hozir gapirayotgan gapi sizga 100% yoqmasligi aniq. Agar unaqa bo'lmasa, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring, boshqalar ham o'qib ko'rsin. Bu odamni gapirayotgan gapini eshitib men o'zim shok bo'ldim. Hozir eshitinglar. Bu chet elda ishlayotgan odamlarni bu odam patent, nalog va har xil jarimalarga solishligini bilmaydi shekilli bu odam. Oldindan gapini boshlayotganining o'zida to'g'ri gapiradigan odamga o'xshamadi. Birinchi, juda ham aniqlik bilan eshitdim birinchi. Qaranglar. Yoki bo'lmasam shu chetga chiqib, shu oilavi chiqib ketib qaytib kelmasligi kerak bo'ladi shu. Agar shu O'zbekistonga kelgan paytda albatta yaxshigina soliq to'lash kerak deb o'ylayman. Chunki ular bilamanda shu chetda yurgan odamlar. Eshitinglar. To'g'risi musofirlar, sizlarga juda ham qattiq raddiya bildirmoqchiman. Asla shu migrantlarga davlat solig'ini solish kerak ekan. Chunki bular juda ham shu ko'p topyapti deb o'ylayman. Shu chetga chiqib yoki bo'lmasam shu chetga chiqib, shu oilavi chiqib ketib qaytib kelmasligi kerak bo'ladi shu. Agar shu O'zbekistonga kelgan paytda albatta yaxshigina soliq to'lash kerak deb o'ylayman. Chunki ular bilamanda shu chetda yurgan odamlar yaxshi daromad qiladida o'z-o'zidan. Aytmoqchimanki, bu juda bir bu to'g'risini aytsa bir bu odamni burnini sezdinglarmi? Burnini bu juda ham ko'p joyda xato gapirib, bir necha marta kalta yegan odamga o'xshaydi. Chunki hozir qaranglar, mana qaranglar. Hozir qaranglar. Qarab turinglar. Chetda yurgan odamlar yaxshi daromad qiladida o'z-o'zidan. Aytmoqchiman, bu odamda hech qanaqa bir tushuncha, bu odamda hech qanaqa farosat degan narsa yo'q. Chunki molga o'xshab kavshanib, bu bir aqli zaif insonda molga o'xshab kovshanib ommaga musofirda qiynalib oilasini boqaman deb yurgan insonlarni haqqini kesishlik, ya'ni ular shundoq ham borib patent to'laydi, nalog to'laydi va hokazo shunga o'xshagan juda ko'p o'zini qiyinchiliklari bor chet elda, Rossiya va boshqa davlatlarda. Endi bu odamni aytishi bo'yicha u odamlar yo chiqib ketish kerak umuman, chiqdimi qaytib kelish kerak emas. A o'zing mana orqasidagi plakatdan bilinib turibdi. O'zing boshqa davlatda yuribsan. Bu bir razillikda, bu bir ko'p bunaqa odamlar. Bizani ichimizda bunaqa odamlar ko'p. Ko'ra olmaydi. Chetda chiqqan odamni topgan pulini ko'ra olmaydi. Sen basharingni to'g'rilab ol. Birinchi burningni to'g'rilat. Bir sochingni tara, kavshanmasdan odamga o'xshab gapirdi. Ma'noli gap gapir. Keyin ommaga chiq. Bu nima bu? Shavkat akamiz, hozirgi Shavkat akamiz, bu nima, u magazindagi bolkanon sotadigan odammi u Shavkat akamiz? Xuddi bir nima deydi, bir oddiy bir insonni gapirayotgandekda, bu bizni prezidentimiz. Murojaat bunaqa qilinmaydi. Uni ustiga ustak bu murojaat ham emas, bu primor xalqqa chiqish, bu prezidentga gapirilayotgan gap emas. Taltaytiryapti. Musofirda yurgan odam nima, u sanga u ko'chada koptok tepib yurgan odammi? Oilasini yillab ko'rmasdan, bola chaqasini sog'inib, bir summa urib, qorni och, podvallarda yashab yurganlar bor, ustachilik qilib, remont bitmagan, chang aholda cho'milmasdan, uyda suv yo'qligidan cho'milmasdan yoki birovlardan qochib yurib, hujjatlarni tekshirishga kelganda qochib yurgan musofir akalarimiz, opa singillarimiz borda, bu iflosni gapirayotgan gapini qaranglar. Ya'ni kavshanib, buni qaranglar. Agar men davlat soliq to'lash kerak deb o'ylayman, chunki ular bilamanda shu chetda yurgan odamlar yaxshi daromad qiladi o'z-o'zidan. Aytmoqchimanki, yo'q, bu aqli zaif bu. Bu ommaga chiqayotganda hech qachon
qilib chiqmaydi. Bu odamni o'zi yuzi aytib turibdi-da, bu juda ham bir iflos odammi deyman-da bu o'zi. Ko'rasizlarmi? Buni gapirishini o'zi odamni o'zidan itaradi-da. Chunki bu aqli zaifi gapi, faqat sog'lom odam chet elda ishlab yurgan odam yo haydab yorish kerak, oilasi bilan chiqib ketib qaytib kelmasin. И bulardan soliq olish kerak deyapti. Bu mani gapim yo'q. Agar sizlarning gapingiz bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Men to'g'risi men bu narsani tinchlik bilan ko'ramayman. Agar burni bir tarafga ketgan ekan-ku, agar meni oldimdan shu odam chiqib qolganda, burnini ikkinchi tarafga to'g'rilab qo'yardim. To'g'risi. Sizlar nima qilardinglar bu gapi uchun? O'zim O'zbekistondaman, lekin bu odamning gapi menga yoqmadi. Bu odamni bilmadim, bu qayerda bu? Bu aniq qayerdadir yuribdi. O'zbekistonda menimcha bunaqa odam tirik ham qolmasa kerak. Bu bunaqa tili bilan O'zbekistonda bu yo'q bo'lib ketadi bu odam. Azizlar, asab asrimiz, ichki xotirjamlik qilamiz. Chet elda yurgan aka, uka, opa, singillarimizga aytib o'tmoqchiman. Men Mir privilegiy degan bankdagilar bilan gaplashdim. Mir privilegiyini ko'pchilik biladi. Bank Mir privilegiy. Agar siz uyingizga pul jo'natmoqchi bo'lsangiz, bank Mir privilegiy ilovasi orqali pul jo'nating. Va promokod degan joyiga AK2, ya'ni rus harfi bilan katta harflarda AK, ya'ni AKA2 deb yozasiz va pul jo'natasiz. Siz bu promokod orqali pul jo'natganingizda sizga foizlarni kamaytirib beradi. Ya'ni pul jo'natayotganingizda sizga foizni kamaytirib beradi. Bilasizlar, har doim pul jo'natayotganda foizlarni ushlab qoladi qanchadir qismini. O'sha foizni kamaytirib beradi. Bank Mir privilegiy ilovasi, AK promokod, mana promokodim. O'sha promokod orqali uyingizga ekonom qilib pul jo'nating. Azizlar, sizlarga faqat yaxshilik tilab qolaman. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Bunaqa odamlarni bilmadim. Ko'rmayman deysan-ku, noiloj ko'rasan bunaqa odamlarni. O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Hammaga assalomu alaykum. Shavkat akamiz juda ham shu erkalatoryapti-da, papalatoryapti-da. Agar men davlat rahbari bo'lganimda albatta ularni ramkaga solib qo'ygan bo'lardim. Albatta davlat solig'ini qo'y, bo'lma, san bo'lma, bitta svarshik nomerading bor, hammani kuydiraverar degan. San bo'lma, san prezident bo'lma. San bo'lsang, Jirinovskiy ham cho'kuk choy ichadi-da, to'g'risi. Joningiz sog' bo'lsa, hammaga assalomu alaykum.